Assalomu alaykum hurmatli muxlislar. Bugun 7-yanvar, haftani chorshanba kuni 2026-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Bozorning manzili Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Chorshanba, yakshanba kunlari ertalab soat 6 da boshlanadi bozor, kunduzi 11, borsa 12 gacha bozor bo'lyapti hozirgi vaqtlarda. Bu kiyimlar donaga, pachkaga sotaverasizmi aka? Sotaveramiz. Bo'ldi, dona pachka sotilaverar ekan. Endi narxi ayting endi. Bu qayerdiki, nima o'zi bu kurtkalar ekan, ha? Xitoy kurtkami bu? Qaytdiki bu? Kurtkamiz ko'zim. Xo'p, ko'rsatingchi mana, Xitoy kurtka ekan. Xitoy ichlari mexlari olinadi. Vitrolovka ponni olinsa. 350 ming, 400 ming sotganmiz, hozir skitkada 300 ming beryapti shu narsa. 300 ming so'm. 300 ming uzun. Arkasini ham ko'rsating, bunday 48dan 56 gacha razmeri bor. 48 dan 56 gacha razmeri bor ekan. Original toz zaxirasi. Mehlari ham original deyishyapti. Toza narsalar. Mana bular Namangan ishlar 200 ming so'm. Bular Namangandiki ekan. Mana bu ham Xitoy 300 ming so'm mana vitrovkamiz. Bular 300 ming so'm. Bu qayerdiki? Xitoy. Xitoydiki ekan bu. Mana bu ilib qo'yganingiz qanaqangi bu? Ular 300 ming beryapti, Namangan ishlar. Bu Namangandiki ekan, mana 300 ming so'm. Original ishlar, tozali. Galoplarda keladi mana bunday. Donagami bu 300 ming? Donaga 300 ming. Ha, donaga ekan. Pachkaga 250 ming so'm ekan. Mana u narsa mana. Bunaqangi Galoplarda keladi ponni ko'zim. toza bo'lib, ha, tiniq holatda zo'r. Bu hozir bularni sotyapsiz, ponni donaga sotilyapti, pachkaga berilyapti. Ha. Donaga 300 ming so'm, pachkaga 250 ming so'm ekan pachkaga. Buni razmeri nechtadan nechagacha? Razmerimiz 1dan 4XL gacha, 58 gacha razmerimiz. 52 dan boshlanadi. Zo'r. Mana bunisi bor, mana bular. Kelinglar, akalar beriling. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Kelinglar. Ha, bular ham 58 gacha razmerimiz. Nechadan boshlanadi? 52 dan boshlanadi. 52 dan 58 gacha razmer. Narxini nech pul dedingiz? Donaga mana kurtkamiz 300 ming. Mana bu ham 300 ming Xitoy. 300 donasiga tushadigan razmer. Buni nech pul dedingiz? 200 ming beramiz. Mana. Hozir xaridorlar ko'payib ketdi-da, oluvchilar kelib qoldi. Pachka olsa 250 ming. Pachka olsa 250 ming so'm, donaga 300 ming so'm ekan bunisi. Ana kanzirlaringizni ham aytvorasizmi? Voy, yoyib tashlabsiz mana. Ko'raveramiz. Ular necha pul beryapsiz? Yo'q. Qaysi? Ular 50 ming so'm qizchalarga. Mana kattaroqlari 85 ming so'm. Kattaroqlari 80 ming so'm ekan. Mana bular 50 ming so'm pachkaga, donaga 60 ming beryapti. Mana 52 dan 62 gacha razmerlarimiz. Mana 50 ming so'm dedingiz, ama kichkinani. Zo'r, mana kattalari ham bor ekan, har xil razmerda. Mana kamzirlarimiz mana pachkaga 55 ming eka koja. Bu qayerdiki? Namangan. Namangandiki. Mana bunisi 75 ming pachka. Pachkaga 75 ming so'm. 100 ming so'm. Velikani 100 ming so'm ekan. Donaga nech pul bu velikani? Velikan 100 ming, donaga ham. Donaga ham, pachkaga ham 100 ming so'm ekan, mana kattasi. Xo'p, bu joy qayerda desalaring, mana Boboshbek bozoriga kelganlaringda shu bunaqangi mana do'kon bor, sochiq sotadigan, Soliha Baby deb qo'ygan, ana shu yonida. Ha, telefon nomerlarini aytamiz. Telefon nomeringiz necha aka? 99lik 655 20 ga aloqaga chiqaverasizlar, ha? Mana akani bu tomondan da ko'rsatadigan bo'lsak, mana Naski deb qo'ygan shu bir reklamasi bor do'konning oldida. Qator ekan 111-do'kon ekanda, mana yonidagi do'kon 112 turibdi. Bu do'kon 111 ekan. Kelaverasizlar, mana shunaqa narsalar. Chorshanba, yakshanba kuni bu bozor bo'ladi. Ertalab shu 6 larda boshlanib, kunduzi 11 gacha bozor bo'ladi. Vaqtliroq kelinglar. Bugun 7-yanvar, haftaning chorshanba kuni 2026-yil.